Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Mana biz hozir Koreyaning Chonju degan shahardamiz. Mana xudo xolasa, mana ko'chalar, ko'cha bo'ylab ketyapmiz. Bizda hamma tomon tinch. Faqat odamlar hamma o'z ehtiyot shartini ko'rib maska taqib yuribdi ko'cha-ko'yda. Hozir bir boshdan ko'chalarni syomkaga olib tashlaymiz nas. Bugun damlik uchun ko'chada odam kam. Sherzod buzib olaymi? Buzib olayotibman o'zim. Ay, meni ham o'ngchi. Nima gap ekan? Ketyaptimi bu? Men odamlarga alangam. Mana biz hozir Koreyadamiz. Koreyaning gipermarketida. Hamma o'zini asrab maska taqib yuribdi, lekin maska taqmagan odamlar ham bor. Bemalol unaqa vahima yo'q. Vahimani hammasi O'zbekistonda. Mana akamlar bilan yuribmiz. Norbek aka. Hayot to'xtamagan hali. Hayot qaynamoqda. Shunchaki o'zini asrash uchun hamma maska taqqan. Unaqa vahima yo'q, vahim O'zbekistonda. Vaziyat unaqa xavfli emas. Shunchaki maskada hamma o'zini ishi bilan band. Bugun yakshanba. Bugun dam kuni. Hammaga bugun dam.